Assalomu alaykum do'stlar, mana bugun xudo xolosa Qashqadaryo viloyatidamiz. O'sha Qashqadaryolik akamiz kreditga 10-chi motsiklni oldi, 200 kubalik motor. Nuftasini qilsang, nuftasini, chapda nuftasini qisib yuboring. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. Porting sizlar. Rushnay tushgan, rushnay. Dangal ko'tarib torting sizlar. Koyu alın sizler hasta. Bu orka gebir. Üç kişi bak ot adam çıksın. Kutar biter orasızlar çık gitte. İki gebir öldün sizler. Yo. Qashqadaryo viloyatida o'sha akamiz kreditga oldi. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shunga borib ariza topshirasizlar, davlat xizmatlaridan kulich parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Ag'alarol tumanida joylashgan. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz, dastavkalarimiz bepul. Yelkalar 60lik yelka, mana radiatorli. Baxtiyorga meni bitta tushiring. Original motori xunji, mana. Panejna poveshenalari bor, ko'rdingizlar eshitdingiz xolosda. O'sha kuzovlari 1.40ga 2 metrlik 1.5 tonna yuk oladigan motosiklimiz. Bularga 2000 km garantiya beramiz motor qismiga, danliga 4 litr benzin yoqadi, mayda yo'lga 5 litr benzin yoqadi. Mana osti ko'rinish holatlari, turjina, amortizator. Shunaqa joy bo'lsa, o'sha bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Telefonda tushuntiramiz hammasini. O'sha dastavka qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Ag'alarol tumanida joylashgan. Bularga damkrat, qo'shib berilgan zapchaslari, damkrat, kluch, kaska qo'shib beramiz. I dastavka qilib yetkazib beramiz. Dastavkalarimiz bepul. Amaki yoqdimi motosikl sizga? Bo'ldi, yoqdi aka. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin aka. Xo'p. Gap yo'q.